Dasturimizni navoiylik hamkasblarimiz tomonidan hozirlangan lavhalar taqdimoti davom ettiradi. Navoiy viloyat sudlari hamda Navoiy viloyat ma'muriy sudlari tomonidan 2024-yilning 6 oy davomida odil sudlovni amalga oshirish borasidagi faoliyat yuzasidan jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari vakillarini xabardor qilish maqsadida matbuot anjumani o'tkazildi. Xususan joriy yilning 1 yarmi davomida sudlar tomonidan jami 1269 nafar shaxsga nisbatan 927 ta jinoyat ishi tamomlangan bo'lib, ko'rib tamomlangan ishlar salmog'i o'tgan yilning shu davriga nisbatan jinoyat ishlari 61 ta yoki 7%ga, shaxslar esa 68 taga, ya'ni 5.6%ga ko'paygan. Unda ayollar, voyaga yetmaganlar hamda 60 yoshdan oshganlar ishtirokidagi jinoyatlar, shuningdek, o'tgan yilga nisbatan joriy yilda ularning soni qanchaga oshganligi anjuman ishtirokchilarga alohida ta'kidlandi. Ushbu davrda 150 nafar ayolga nisbatan 125 ta jinoyat ishi ko'rilgan, ish soni 19 taga yoki 17.7%ga, shaxs soni 28 taga yoki 22.9%ga oshgan. Navoiy viloyat va tumanlararo ma'muriy sudlar tomonidan joriy yilning 1 yarmi davomida ishlarni ko'rish jarayonida aniqlangan qonun buzilish holatlari yuzasidan aybdor mansabdor shaxslarga nisbatan 111 ta xususiy ajrimlar chiqarilgan bo'lib, ularning 89 tasi bo'yicha javoblar olingan. Qolganlari bo'yicha esa qonunda belgilangan muddatlar mavjud. Bundan tashqari, uchrashuv davomida ishni ko'rish jarayonida ayrim shaxslarning harakatida jinoyat alomatlari sezilganligi sababli sudlar tomonidan 12 ish bo'yicha prokuratura organlariga xabardoma yuborilganligi, shuningdek, bitta holatda mansabdor shaxsga nisbatan jarima jazosi qo'llanilganligi yuzasidan ma'lumot berildi. Bugungi Navoiy viloyat sudi hamda Navoiy viloyat ma'muriy sudida o'tkazilayotgan matbuot anjumanida mana sudlar tomonidan 2024-yil 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlar haqida ommaviy axborot vositalariga qisqacha ma'lumotlarni yetkazdik. Bu ma'lumotlarni yetkazish maqsadi, bizga sudlar uchun ommaviy axborot vositalari doimiy hamkorlikda ishlaymiz. Qaysi toifadagi ishlar ko'payganligi, qaysi kamayganligi, qaysi bir jinoyatlarni sabablari, kelib chiqish sabablarini tahlil qilish natijasida kelgusida qanday oldini olish masalasini ko'rish bo'yicha choralar ko'rilayotganligi haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tildi. Hisobot davrida iqtisodiy sudlar tomonidan jami 2956 ta iqtisodiy ishlar ko'rib chiqilgan. Shuningdek, hal etilgan ishlar bo'yicha 167.3 milliard so'm miqdordagi qarz va yetkazilgan moddiy zararlarni da'vogarlar foydasiga undirish haqidagi qarorlar qabul qilinganligi yuzasidan hisobotlar ommaviy axborot vositalari vakillariga yetkazildi. Tadbir yakunida ishtirokchilar tizim faoliyatiga oid savollarga mutasaddilardan to'laqonli javob oldilar. Shohsanam Nemajonova va Sevdiyor Sattorov hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.